Assalomu alaykum hammaga. Bugun 11-dekabr 2023 yil. Xudosi yangi yil yaqin, yangi yil shukuhi deymizmi? Ertalab ham bezarishni boshladik, dindan havo o'zgarishlari boshlandi. Hozirda havo harorati -3 gradusni tashkil qilib turibdi. Ertang 12-dekabr kuni yana sovish ehtimoli yo'q emas. Yo'llar galalyot, mashinalar ham 30 uzoqqa 40 tezlikda o'ta olmaydi yuribdi hozircha. Yo'llar galalyot. Shamol ham yaxshi bilan bor. Mening cho'zsangsam, hozir bilinib turibdi. Qora keladigan bo'lsa, qorni hozir sat kechki 4-10 yog'adi deb yozib qo'ydi. Hozircha yog'ib turibdi, maydalar. -3 obunachilar gradus. Xudo xolasa, bugungi bir qisqacha video atib ko'rsatib beraldi dedik musofir degan yurtdoshlar yoki bo'lmasa berni ko'rib bilmaydigan yurtdoshlar uchun bir qisqacha ma'lumot tariqasida aytib o'tayotirmiz obunachilar. Mana kula vaqt mashin. Ulan shunaqa yangiliklar obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishni davom etinglar. Obuna bo'linglar, yangi kuzatib turganlar bo'lsa, yaqinlaringizga albatta tarqatib qo'yinglar bilmaydiganlar uchun.